Assalomu alaykum, Farg'ona teri bozori obunachilari. Xudo xohlasa, biz mana bugungi kunimizni ham yakunlab oldik. Endi terilarimizni narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Xudo xohlasa, bugun endi yumalaq to'sinlardan boshlaymiz. Oxirida arradan chiqqan to'sinlarimizni narxlarini tanishtirib o'tamiz. Birinchi 6 metrli to'sindan boshlaymiz. Mana 6 metrli to'sinlarimiz pachkada 21 talik bular. Mana yangi terilgani ham bor. Taylari ham juda ham zo'r chiqqan. Bu sal quruqrog'i. Birinchi pachkamiz bunisi mana bugun terilib bo'ldi. Sal nami bor bo'ladi, yangi bular. Bular narxi 190 ming so'mdan 6 metrli to'sinlarimiz. Manzilni aytish esdan chiqibdi. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Xumtepa taxta bozorida joylashgan, teri bozorida. Xudo xohlasa, layk bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Har kuni biz terilarimizni va sotayotgan buyumlarimizni videolarni qo'yib boramiz. Endi 5 metrli baquvvat to'sinlarimiz bor, o'shani ham ko'rsatamiz. 5 metrli mana baquvvat to'sinlarimiz. Bular qup-quruq, сразу olib borib tashlayverasizlar. Puli ham arzon bo'ladi. 180 ming so'mdan qilib beramiz bo'ladi. Buni ikki xili bor. 150 minglari ham bor mana. Donasi 150 ming so'mdan bu 5 metrli to'sinlarimizni. Bular ham qup-quruq, olib borib tashlayverasizlar buni ham. Buni donasini 150 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 4,5 metrli to'sinlarimiz bor mana. 4,5 metrli to'sinlarimiz 115 ming so'mdan. Bular ham to'singa juda ham zo'r aytadi. Keyin 4 metrli baquvvat to'sinimiz bor. 4 metrli baquvvat to'sinlarimizni 130 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Hali tez-tez aytyapmiz, vaqtlaringni tejaylik degan maqsadda. Xudo xohlasa, to'sinlarimiz hammasi mirza teri, ko'k teri, yarimta ham kalifori bo'lmaydi. Endi 4 metrli средний to'sinlarimiz bor. Donasi 75 ming so'mdan. Qo'l qurug'i bor mana motorida, quruqlari ham bor. Agar qurug'i zaril degan akamizga, hali bugun olib borib tashlaymiz degan akalarimizga yana quruq to'sinlarimiz ham bor. Bular ham 75 ming so'mdan. Keyin 3 metrli to'sinlarimiz bor mana. 3 metrli to'sinlarimiz 50 ming so'mdan mana. 3 metrli buni ham qo'l qurug'i bor. Keyin harilarimiz bor mana. Harilarimiz 18 ga 18, 17 ga 17, uzuni 5 metrli, 6 metrli harilarimiz bor. Buni metrini 80 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin vassalarimiz bor mana, garbul vassalarimiz 15 ming so'mdan qilib beramiz kvadratini, eng оптом narxda. Mana yana yangi terilgani bor. Bu ham 15 ming so'm kvadrati. Juda ham zo'r chiqib yuborgan bu ham. Endi to'sinlar bo'ldi. Endi прогон ga 6 metrli sarrob, стропила, ustun kashshiylar bor. O'shalarni ham tanishtirib o'tamiz narx-navolarini. Mana endi u aytayotgan 6 metrli sarrobimiz. Bundan juda ko'proq edi. Bugun bitta akamizga 70 ta berdik. Xudo xohlasa, mana bulardan qolganlari. Bularni narxini 75 ming so'mdan qilib beramiz. 6 metrli sarroblarimiz, keyin 6 metrli стропила larimiz bor. Mana 6 metrli стропила larimizdan juda ham ko'p. Bularni 50 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga donasini. Sarrobini 75 ming so'm, undan sal ingichkaroq стропила bopini 50 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 4 metrli lagalarimiz bor. Keyin mana uzuni 4 metrli baquvvat, bilaydan ham yo'g'on. Bular 35 ming so'm. U dranka bopi. Hali стропила nima, drankaga, tortqiga, ustun pustunlarga ishlatsa bo'laveradi bular. Bular 18 ming so'mdan donasi. Bu ham arzon chiqadi. Keyin 5 metrli ustunchalarimiz bor, yangisi bor, qurug'i bor. Bular narxi 30 ming so'mdan 5 metrli ustunchalarimiz. Bundan sal yo'g'onroq 5 metrli sarroblarimiz ham bor. O'shani ham ko'rsatib o'tamiz. 5 metrli sarroblarimiz mana yangi chiqqanlari, quruqlari ham bor. Bularning narxi 60 ming so'mdan donasi. Uzuni 5 metrli, прогон li, sarrobli bular. Keyin kaltalari bor, mana 3 metrli дрочка bopimiz bor. 15 ming so'm. 3 metrli ustunlarimiz bor mana. 30 ming so'm, 28 ming so'mdan bularni qilib beraveramiz donasini. Bular ham juda ham zo'r chiqqan. Bular ham Mirza terida haqqoniy, mana o'zi bilinib turibdi. Juda ham baquvvat zich terilardan bular ham. Endi navbat arradan chiqqan to'sinlarimizga va стропила boplarimizga. Endi 7 ga 15 mana 4,5 metrli brusimiz bor. Arradan chiqqan to'singa bu sarroblarga ham ishlatsa bo'laveradi. Bularning narxi 130 ming so'mdan qilib beramiz. Uzuni 4,5 metrli, размер i 7 ga 15 to'liq размер i. Buni 4 metrlisi ham bor 7 ga 15 ta. O'shani ham ko'rsatamiz. 4 metrlisi mana endi 7 ga 15 bo'ladi. Uzuni 4 metrli, размер lari ham mana 15 ga 7 bo'ladi bular. Mana. 15 ga 7 размер lari ham. Bular 110 000 so'm narxi beramiz donasini. Endi buni 7 ga 13 ham bor mana. 7 ga 13ini 90 000 so'm qilib beramiz 4 metrlisini. 4,5 metrlisini 110 000 so'm narxi beramiz. 7 ga 13 mana. Endi стропила boblarimiz ham bor. Undan avval bu 3,5 metrli 7 ga 13 bor, 70 000 so'm. 3 metrlisi bor, 60 000 so'm. 2,5 bor, 35 000 so'm. Ikkisi bor. И 2,5 45 000 so'm, ikkisi 35 000 so'm. Endi стропила boblarimiz 12 ga 4 mana, chorqirra bo'ladi. Mirzateriydan chiqqan haqqoniy. Buni narxi 50 000 so'm. 12 ga 4 стропила ga. Endi bundan sal murvatliroq juplilarimiz bor. 40 000 so'mdan juplilarimiz. Buni ham uzuni 4 metrli, размер i 12 ga 4 bo'ladi. Keyin 5 metrli стропила bobimiz ham bor mana. Размер i 12 ga 4 mana. Holatlari juda ham zo'r. Bu 70 000 so'm donasi. Keyin рейка so'ragan akalarimizga рейка larimiz ham bor. Uzuni 4,5 metrli, 4 metrli, 3 metrli рейка miz narxi 4000 so'm. Bundan kaltaroqlari 3000 so'mdan 2 metrli, 1 metrli, 1,5 metrlilari 3000 ga 4000 so'mdan рейка larimiz. Xudo xohlasa, рейка lar ham javob. Juda ham zo'r chiqqan рейка larimiz, xudo xohlasa. Vassamizdan bor yana qo'shimcha terilgan. Bu kvadrati 15 000 so'm garbili vassamiz. Vassamizni 3 xili bor. 2 metrli shox vassamiz bor, 10 000 so'm. Uni lapetrog'i bor. Mashinga o'xshagan bir xil 2 metrli. Uni narxi 17 000 so'm. Xudo xohlasa, hammasi Mirzateriydan chiqqan. Kimga shunaqa sifatli teri mahsulotlari zarur bo'lsa, bizga obuna bo'lishlikni esdan chiqarmanglar. Xudo xohlasa, har kuni arzon narxlarda terilarni narx-navolarini tanishtirib o'tamiz. Sog' bo'linglar.